Assalomu alaykum, Oligarx Avto abunachilari, ko'rib turganlar, yana hamma mashinamizni bugun sizlarga to'liq video davomida ko'rsatib o'tamiz. Yana hamma mashinamizni aytib o'tamiz ma'lumotlar bilan birga. Ko'rib boringlar videolar. Так. Captiva 2 bo'ladi yana mashinamiz. Captiva 2 2011 yil bo'ladi mashina. Kraskalari 100% toza mashinamiz. Ya. Mexanika korobka mashinamiz 204 bo'ladi. 4 balondan tortadi bu. 150 ming пробег yurgan mashinamiz, kraskalari 100% toza. Balonlarni yana ko'rishingiz mumkin. 150 ming пробег ni yuribdi mashinamiz. Priseplari bilan birga 125 million so'mdan kelishib beramiz mana, xudo xohlasa. Salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Salon holatlari аккуратный bo'lib turibdi yana mashina. Non topar mashina. Prisepi bilan 125 million so'mdan kelishib beramiz. Kraskalari 100% toza mashinamizni. 1 gram пятно, sepno hech narsasi yo'q. Mashinamiz жемчуг цвет. Yana. Yana priseplari bilan turibdi yana mashinamiz. Priseplari yana balonlari идеальный состояние turibdi mashinamizda. Sig'sa bir 10-15 qo'y sig'adi bunga yana. Ikki dona запаска balonlar ham bor yana. Paket tutdi. Ось larni yana ko'rishingiz mumkin. Ось lar ham turibdi yana. Закон isimdan qo'yilgan mashinamizga 1,5-2 tonnagacha yuk ko'taradi dedi mana egasi. 1,5-2 tonnagacha. Yana egasi 2 yil oldin olgan, Rossiyaga qatnayman deb, Rossiyaga qatnayman deb chegaralar illik qilgani bilan qatnamay, Xorazmdan Urganchga qatnab ketavergan keyin egasi. 125 million so'mdan kelishib beramiz, xudo xohlasa. Keyingi mashinamizni обзор qiladigan bo'lsak, Captiva 2015 yil bo'ladi yana mashinamiz. Qop-qora цвет da bo'ladi mashinamiz. Ko'rishingiz mumkin. Qop-qora цвет 2015 yil. Eldina leytlar qo'yilgan. Balon holatlari идеальный состояние yana mashinamiz. Тонировка расширения bir 10 mi 10 oyi bor edi mana, adashmasam. Yine monitorlar qo'yilgan mashinamizga, 906 pultlari bor mashinamizni, Magicar pultlari. Пробег ini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak sizlarga. Пробег i 134 ming пробег yuribdi yine mashinamizni. Пробег i 134 ming пробег ni yuribdi. Yine salon holatlari ham идеальный состояние da turibdi yine mashinamiz. Mashinamizda lyuklar ham bor. Captiva 3 bo'ladi bu narsalar. Salon holatlarini yana ko'rishlaringiz mumkin. Benzinda bo'ladi mashinamiz. Bunda sumka yo'q edi. Bunda sumkasi bor. Hasan Husayndan bular. Allohni ko'rsatdim. Orqasida mayli odam o'tirmagan yana. Ko'rib tursa. Mashina paket bo'lib turibdi hali. Qop-qora цвет, kraskalari 100% toza, 134 ming пробег yurgan, пробег larni ko'rsatdim. 100% toza пробег lar ham, kraskalar ham, kelib, ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Xohlagan ustalaringizni tekshirtirib kelib, bizada naqd, barter, ikkilamchi, kredit, hamma variant bor, halol nasiya ham bor. Kelaverasizlar. Keyingi mashinani обзор qiladigan bo'lsak, BAM Captiva 3 bo'ladi. Bu lekinli choco цвет da bo'ladi mashinamiz. Mashinamiz choco цвет 2015 yil. Kraskalari 100% toza, yana balon holatlari идеальный состояние turibdi. Тонировка расширения lari bir 6 oyi bor hali. Пробег larni ko'rsatib o'tadigan bo'lsam sizlarga. Yana пробег lari. 142 284 kilometr tutdi mashinamiz. Ya. Salon holatlari ham идеальный turibdi. Матовый. Paketda мозги bo'lib, 134 mingni yurgan. Halol yurgani o'zini, краска lar ham 100% toza mashinamizni. Ha. Bu benzinda bo'ladi, obunachilar. Benzinda. Ha. 100% shuncha qilingan mashinamiz. Orqa сиденье ni qaranglar, матовый turibdi yana. Запаска lar ham yana eri tushmi mashinamizni. Ikkisinam puli 175 million so'm. Yana bon tarafda qora, bon tarafda cho'ko цвет. Keyingi mashinamizni обзор etadigan bo'lsak, 2013 yil Malibu 1, 5000 dollar наворот ina sotilgan Malibu birimiz bo'ladi bu. Жемчуг цвет, 2013 yil bo'ladi yana mashinamiz. Eldi farlari 1,5 ming dollarga tuning qilingan mashinamizni. 700 dollarga paket balonlar yoqasidan qo'yilgan. Разрешение 3 oymi, 4 oy boradi buni. Mashinamiz mexanika коробка, 109 ming пробег da o'tdi mashinamiz. Mexanik, ikkinchi pozitsiya, lyukli variant bo'ladi. Yana. Turishini qaranglar mana, obunachilar. Mashin paket. 2013 yil. Shu bir kirelda краска si bor mashinamizda. Bu ham qirchiq uchun sepilgan. Holatlar yana идеальный состояние turibdi. Metan gazlari bor mashinamizda. Mana. Merz ходовой ham qilingan mashinamiz. Запаска ga yere tushmagan. Хрусталь farlari bor mashinada, 700 dollarlik. AMG spoilerlar 300 dollar. 1200 dollara Merz ходовой qilingan mashinamiz. Chiqib mashinamiz haydashga tayyor bo'lib turibdi. Man tarafda yana Instagram profil. Oligarx Avto. 93lik 741 00 02 93 741 00 20 aloqa chiqishlaringiz mumkin. Instagram profillar ham obuna bo'lib qo'yinglar. Bu tarafda 2014 yil Malibu, qop-qora цвет. Eldidan leytlar qo'yilgan buni. Balonlar ham yana идеальный состояние mashinamiz. 114 ming пробег ni yurgan edi bu. Adashmasam. Yana 114 ming ekan. 114 ming 377 kilometr. Bu ham mexanik bo'ladi. Ikkinchi pozitsiya, lyukli variant bo'ladi yana. Ko'rishingiz mumkin. Lyuklar ham bor. 114 ming yurgan, 2014 yil, yil toza mashinamiz. Mashinamizda poliklar qizal tutdi, metrlari bor. Разрешение 7 mi, 8 oy bor buni. Bagajini yana metan gazda bor mashinada. Запас yana tutdi. Qop-qora цвет da. Краска lar ham 100% toza. Пробег ini, краска sini kelib ko'rib, tekshirtirib olaverasizlar. Xohlagan ustalaringizni olib bordirib. Mashinamizga 100% garantiya beramiz. Agarda mashinamiz biza aytgandan chiqmasa, shitir ustida 5 million so'm qaytariladi. Har bir detali. Masalan, kireldan краска si chiqsa, 5 million so'm minus etib beramiz. Bu tarafda yana avtomat коробка. 2014 yil. Mashinamiz cho'ko цвет da turibdi. Salon holatlari ham yana идеальный состояние turibdi mashinamiz. 113 ming пробег ni yurgan edi bu. Yana матовый turibdi hali salon holatlarini ya. Ko'rib turibmizlar. Yana. Mashinamiz 3 pozitsiya, avtomat коробка bo'ladi. Yana seyflar ham bor mashinamizni. Yana. Ko'rishingiz mumkin. Чехол, полик yoqsidan qo'yilgan mashinamizga. Mashinamizni metan gazlari bor. Metan gazlar bor mashinamizda. Gazlari bor, запаска lar ham yana yere tushmagan. Paket tutdi. Mashinamiz 2014, 114 ming пробег yurgan. Balonlar ham идеальный состояние turibdi. Краска lar shu bir kirelinda bor. Shu bir kirelinda. Qirch-qirch sepilgan. Yeri абсолютный toza mashinamizni 140 million so'mdan kelishtirib beramiz buni, xudo xohlasa. Kelaverasizlar, har xil turdagi mashinalarimiz bor. Avtomat, mexanik, Captiva 1, Captiva 2, Captiva 3, har xil turidan bor. Yana bizning Instagram profili obuna bo'lib qo'yishni unutmang yana. Oligarx avtobusi chiqadi. Kelaverasizlar, xizmatdamiz, xudo xohlasa.